Original mexanik seriali "Garaj afsonalari" taqdim etadi. Gelik juda kuchli. Poygaga qattiq tayyorlanishim kerak. Lekin nimagadir yuragim gash. Orqamdan birov kelyaptimi? Qayoqqa shoshilyapsan, oqqush? Yo'l yo'q. Sizlar kimsizlar o'zi? Yo'ldan qochinglar. Xo'jayinimiz Gelik senga salom yo'lladi. Sen poygaga yetib bormasliging kerak ekan. Ah, jin ursin nomardlar. Ikkita bo'lib. Shaharda endi faqat kuchlilar yashaydi. Yanchib tashlaymiz. Unga teginmay, ifloslar, qaroqchilar. Jin ursin, bu BYD'ki. Xo'jayin bizga faqat Gentroni aytgandi. Qochdik. Yaxshimisan, og'ayni? Qalla qo'yishga kech qolmadimmi? Yo'q, hammasi joyida. Rahmat, BYD. Demak, Gelik o'yin qoidasini buzdi. Endi o'sha maxluqni birga yanchib tashlaymiz.